Qora chiroyli bo'pti lekin. Qora. Gap yo'q, lekin mana bu Modasi. Modasi вообще yosh moda ekan. Nozim akamnikidan mehmonlarimiz, baraka topsinlar. Shu akamni qushlari yoshi qandoq? 17 oylik. 6-7 oy. Bir marta tuxum. 6-7 oylik juvona. Qushga gap yo'q lekin. Ko'z mana Mashalloh. Уже boshli oqarishi, formatli, zo'r. Zo'r Ahamiyat kelyapti. bersanglar, mana kechqurlik pat. Уже mana qora pat chiqadi. Rangini ko'rsatgan. Rangi mana сочный, шоколадный. O'zimizdan eski to'q anor Ko'zi qizilda mana bo'ladi. голубой. Века lari ham нежный, mana века lari mana qanaqa bo'lishi kerak gapda. Orqa cho'p, ahamiyat bersanglar, qizil. Opqon chinnida orqa cho'pi qizil bo'lishi kerak. Standart bo'yicha orqa cho'pi qizil Keng bo'lishi kerak. pulluda обрезной bo'ladi. Oldi chubini hali tashlamagan. Mana shu oldi chubi ham Hozir bildirib turibdi. Oldi chubi ham, xudo xohlasa, oqaradi. Uchlari qizil bo'lib turibdi. Narlardan bittasi shaxmat, eski. Bunaqalar, to'g'risini aytganda, hozir kamayib ketgan. Nozim aka, baraka toping, shuni ketida harakat qilyapsiz. Biz ham inshaalloh shuni ketidan, muxlisimiz. Mana bunaqa shaxmat kaptarlar kamayib ketyapti. O'zi biz olib qo'yaylik. Shunaqa zo'r qushlar ham bor. Hammaga omad, hammada yaxshi ko'paysin.